Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Urganch shahrimizda g'ishtdan qurilgan 2 qavatli binoni ikkinchi qavatida 2 xonali kvartiramiz sotiladi. Bahasi 285 million so'm. Mo'ljal Sharq bozor to'g'risi. Bu yer kirgan yerimiz. Pastlarimizda ham yeri taxtadan pol qilingan. Bu kvartiramizda remontlari yo'q. Aralashtirmay ko'raveringlar, hurmatli obunachilar. Bani hojatxonasi alohida alohida. Bu yerda hojatxonasi. Bu yerda sanuzeli. Soğuk su sudan muammo yo'q. Bu xonamiz kuxnya. O'ng qo'limizda balkon. 2 metr 3 metr. Hujjatlarni aytib o'tsam, hurmatli obunachilar, 100% tayyor. Bu xonamiz katta zal joy. Bu xonamiz spalni. Bu xonamizni ko'rishni iloji bo'lmadi, hurmatli obunachilar. Telefon nomerlarimiz, hurmatli obunachilar, ekranlarda yozilgan: 90 558 60 60, 93 740 60 00. Bemalol telefon qilaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.